kenglik va insonparvarlik madaniyatini rivojlantirish, millatlararo va konstitutsiyalararo hamjihatlikni, jamiyatda fuqarolar totuvligini mustahkamlash, barcha fuqarolarga millati, diniy e'tiqodidan qat'iy nazar teng huquq va imkoniyatlar yaratish, yosh avlodni vatanparvarlik, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat, vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash O'zbekistonda davlat siyosatining muhim ustuvor yo'nalishlaridan biri etib belgilangan. Hurmatli o'quvchilar, mana hozir biz bugun inson huquqlari oliy qadriyat mavzusida sizlar bilan suhbatlashgan keldik. Endi inson huquqlaridan qani kim sanab bera oladi? Inson huquqlari nima o'zi? Qani o'quvchilar, turamiz. Inson huquqlari xohlagan maktabga tezlikdan o'qishi bilan olishi mumkin va o'g'il bolalar va qiz bolalar o'zaro teng huquqqa ega, chunki u konstitutsiyada yozilib qo'yilgan. Keyin xohlagan diniy e'tiqodga ega, xohlagan dinimizga e'tiqod qilib xohlagan kasbimizni egallashimiz mumkin, xohlagan maktabimizda o'qishimiz mumkin va shunga o'xshagan yana boshqalarimiz belgilangan. To'g'ri, bizni biron kishi majburlamaydi. Sen mana shu maktabda o'qiysan yoki bo'lmasa mana shu dinga e'tiqod qilasan deb hech kim majburlamaydi. Sizlar biron kishi majburlayapti. Majburlamaydi. Endi kerak kimni fikri bor? Qani inson huquqlarini nima tushunamiz? Yashash huquqi, to'g'rimi? Yashash huquqi